Assalomu alaykum hammaga. Fayzli oshxona kanalimizga xush kelibsiz. Bu safar men sizlarga tovuq filesidan KFC nuggets tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Birinchi bo'lib ishcha tovuqimizni marinovat qilishdan boshlaymiz. Tovuğumuzu 8-9 gibi bölü olamız. Şimdi uzunca o şekilde bölüş gerek. Ve bunge 3'te tiş çizmokumuzu maydalab doğrabız olamız. Bir osh qoshiq o'simlik yog'i solamiz. Bir osh qoshiq paprika. Va bir choy qoshiq murch. Atabga ko'ra tuz solamiz. Tuzni juda ham ko'paytirib yubormanglar, chunki sous solamiz. Sousda ham tuzi bo'ladi. 3 osh qoshiq soya sousini solamiz. Va hammasini aralashtirib yuboramiz. Endi buni xolodilnikka 1-2 soatga olib qo'yamiz. Tovuğumuz xolodilnikda marinovatsiya bo'lgunicha biz sous tayyorlab olamiz tovuqqa. Bunga 3ta kichik pomidor yoki 2ta kattaroq pomidor. Ko'proq sous xohlaganlar ko'proq pomidordan qilsanglar bo'ladi. 2ta chesnokimizni ham bo'lib blenderga sovuramiz buni ham. Va yarimta qalampir soldim. Agar achchiq xohlaganlar butun solsanglar bo'ladi. Azgina kashnich, azgina ukrop solib. Tabga ko'ra tuz solamiz. Va bir choy qoshiq o'simlik yog'i yoki olivka yog'idan foydalansangiz bo'ladi. Blenderda mana sous holatiga kelgunicha maydalab olamiz. Mana sousimiz ham tayyor. Tovuqlarimiz xolodilnikda turib bo'ldi. Endi bunga klar tayyorlaymiz. Katta tuxumni chaqvoramiz. Va tabga ko'ra tuz solib, ozgina aralashtirib olamiz. Endi mana chipsni paketga solib buni mana jo'vada yoki qo'limizda mana shunaqa yiri-yiri ushoq holatiga keltirib olamiz. Juda ham mayda bo'lib ketishi kerak emas. Chips taxminan menda 250 g. Endi tovuqlarimizni chesnokidan ajratib olamiz. Mana tovuq chesnokidan ajratib oldim. Endi fileni avval tuxumga, keyin unga, yana tuxumga,
unga va yana tuxumga botirib, oxirida chipsga belab olamiz. Shu tariqa boshqa go'shtlarimizni ham tayyorlab olamiz. Mana hammasini tayyorlab oldim. Endi qizib turgan skvorodkamizga 1/2 litr yog' solamiz. Tovuğu o'rtacha 7-8 minutdan qovurib olish kerak, orqa oldini 3-4 minutdan. Undan ko'paytirib olmanglar, bo'lmasam tovuqlar qizarib ketib, asosiysi qurib qolishi mumkin. Sochni chiqishi uchun uzoq 7-8 minut qovuringlar. Tayyor qovurib bo'lgan tovuqlarimizni laganga salfetka solib, taxlab olamiz. Salfetka ortiqcha yog'larni o'ziga shimib olishi uchun. Mana shu tariqa shunaqa rang bo'lishi kerak, har tomonlari bir xil rangda chiqishi kerak. Mana KFC nuggetslarimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham mazali, sochni, ayniqsa soslari bilan zo'r ketadi. Shuning uchun barchalarga tavsiya qilaman. Albatta tayyorlab ko'ringlar va o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni juda ham xohlardim. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.